Kvadratka taşqa çizilgen aylana. Kvadratka taşqa aylana çizish mümkün. Ne kvadratka taşqa aylana çizilyapti. Aylana kvadratın barcha uchlari orqali o'tyapti. Ne kvadratka taşqa çizilgen aylananı ko'rib turibsiz. Yani aylana merkezi qayerda bo'ladi? Aylana merkezi kvadrat diagonalları kesişken noktada bo'ladi. Yani kvadrat diagonalları kesişken nokta o bilan belgilaganmiz. O nokta aylana merkezi bo'ladi. Kvadrat diagonali 2 ko'paytiruv aylana radiusiga teng. Yani radius qo'shuv radius diagonalga teng bo'ladi. Yani diagonal taşqi chizilgan aylana radiusidan 2 marta katta bo'ladi. Yani mavzuga doir misollar ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Kvadrat diagonali 6 ga teng. Unga taşqi chizilgan aylana radiusini toping. Va kvadratga taşqi aylana chizilgan bu masalani yechamiz. Kvadrat diagonali 6 ga teng ekanligi berilgan. Mana kvadrat diagonali 6 ga teng. Demak diagonal chizdik va diagonal 6 ga teng. Unga taşqi chizilgan aylana radiusini toping. Mana taşqi chizilgan aylana radiusi r bilan belgilaymiz. Katta r bilan radiusini topamiz. Buning uchun biz d barobar 2r formuladan foydalanamiz. Bu yerda d diagonal, r taşqi chizilgan aylana radiusi. Diagonal 6 ga teng bo'lgani uchun d ni o'rniga 6 ni yozib biz quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Bu tenglikdan biz radiusini topishimiz mumkin. 2 ga bo'lib radius teng 3 ekanini topamiz. Shunday qilib kvadratga taşqi chizilgan aylana radiusi 3 ga teng ekan. İkinci masala. Kvadratga taşqi chizilgan aylana radiusi 4 ga teng. Kvadrat tomonini toping. Va kvadratga taşqi aylana chizilgan masala shartiga ko'ra kvadratga taşqi chizilgan aylana radiusi 4 ga teng. Bu masalani yechamiz. Taşqi chizilgan aylana radiusi 4 ga teng. Ya'ni mana bu taşqi chizilgan aylana radiusi 4 ga teng. Kvadrat tomonini toping. Ya'ni kvadratning tomonini topamiz. Kvadratning barcha tomonlari teng, shuning uchun birorta tomonini topish yetarli. Biz buning uchun quyidagi tengliklardan foydalanamiz. D 2r ga teng, yuqorida aytganimizga ko'ra. Bundan tashqari sizlarga ma'lumki, D ildiz ostida 2a ga teng. Bu yerda a kvadratning tomoni. Bu tengliklarning o'ng tomonlarini tenglashtirib biz quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Ya'ni ildiz ostida 2a teng 2r ga. R ni o'rniga 4 ni olib kelib qo'yamiz. Radius 4 ga teng. U holda biz 2r teng 8 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib ildiz ostida 2a 8 ga teng. Bu tenglikni ildiz ostida 2 ga bo'lib bundan a'ni topamiz. Va a teng 4 ildiz ostida 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib javob kvadratning tomoni 4 ildiz ostida 2 ga teng ekan. 3-chi masala. Kvadratga tashqi chizilgan aylana radiusi 5 ga teng. Kvadrat yuzini toping. Xo'p, masalani yechamiz. Kvadratga taşqi chizilgan aylana radiusi 5 ga teng. Demak, taşqi chizilgan aylana radiusi 5 ga teng. Kvadratning yuzini toping. Kvadratning yuzini topish uchun biz dastlab kvadratning diagonalini topamiz. Kvadratning diagonalini topamiz. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. D barobar 2r. R 5 ga teng bo'lganligi uchun, ya'ni taşqi chizilgan aylana radiusi 5 ga teng bo'lganligi sababli 2r 2 ko'paytiruv 5, ya'ni 10 ga teng bo'ladi. Shunday qilib kvadrat diagonali 10 ga teng ekan. Bundan foydalanib biz kvadratning yuzini topishimiz mumkin.
Bunun için biz s beraber 1 taksım 2 d kvadrat formuladan faydalanmamız. D 10 geteyim borganı için. D'nin oranına 10 koyup 10'nin kvadratı 100. 1 taksım 2 köpaytırı 100'ünü hasıl kılalımız. Bu 50 geteyim. Şimdi kılıp kvadratının 100'ü 50 geteyim eken.